Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mana shunaqangi cemaat bilib ko'pchilik sahobalar bilan o'tirganda Hazreti Umar radıyallahu anhu rivoyat qiladilar. Bir odam eshikdan kirib keldi dedilar. Qarasa kiyimlari oppoq. Sochlari qop-qora taniq. Rasululloh davrlarida mashina bo'lmagan. Sahro bo'lgan, qumlik bo'lgan. Bu yerda sifatlanishligi, ya'ni kiyimi oppoq, sochi qop-qora, lekin bizlardan birortamiz sahobalar, ya'ni Rasululloh bilan birga o'tirgan sahobalar birortamiz u kishini tanimayapmiz. Musofir deyil desa, tuyada kelgan bo'lsa hech bo'lmasa oq ko'ylagi kir bo'lish kerak edi. Hech bo'lmasa boshidagi sochi sal to'zg'ash kerak edi, chang bo'lish kerak edi. To'g'ri payg'ambar alayhissalomning huzurlariga keldi-da, Rasulullohning huzurlariga kelib, tizzalariga haligi odam Rasululloh tizzalarini qo'ydi. Va payg'ambar alayhissalomga "Ya Muhammad, ya Rasululloh, ey Allohning elchisi, axbirni anil islom. Islom haqida menga xabar bering. Islom nima-yu?" dedi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam birinchi ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu deb kalima keltirishliging. Azizlar, mana shu joyda islomda 5 ta arkoni kelgan. Ikkinchisi va tuqima salah namozda o'qishliging. Va tasum ramazon, ramazon oyida roza tutishliging. Boy bo'lsang zakot berishliging, qodir bo'lsang haj qilishliging. Deganda haligi odam to'g'ri aytding dedi. Shunda shuncha jamoat biz hayron qoldik. Bu odam kim ekan? Rasululloh zotga savol beryapti-yu va yana o'zi tasdiqlayapti. İkinci savolni berdi. Ey Allohning rasuli, iymon nima-yu? Mu'min odamning iymonining alomati nima-yu? Payg'ambar alayhissalom bayon qildilar. An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khayrihi wa sharrihi min Allah ta'ala wal ba'si ba'da al maut. Iymon Alloh. Ke iymon keltirish Alloh yakka, Alloh yaratuvchi, Allohning kitoblariga, farishtalarga, oxirat kuniga, so'roq-savolga, taqdirni yaxshi yomonidan bo'lishlikka, mana shuni hammasini Allohdan deb bilishliging bu iymon dedilar.